38 savolga qaraydigan bo'lsak kaliy gidroksid fosfat kista bilan reaksiyaga kirishyapti demak reaksiyasini yozib olamiz va kaliy gidrofosfat va suv hosil bo'lyapti tenglashtiradigan bo'lsak mana bu joyga 2 qo'yamiz mana bu joyga 2 qo'yamiz jarayon teng ana endi olingan mahsulotlar yig'indisi mahsulotlar qaysiligini bilasizlar to'g'rimi mahsulotlar mana bu olingan mahsulotlar yig'indisi sarflangan ishqor massasidan sarflangan ishqor mana bu massasidan ellik sakkizu sakkiz grammga farq qiladi bu masala sharti bo'yicha farq qilyapti tenglama bo'yicha qancha farq qilishini topab olsak bo'ladi ikkini ellik oltiga ko'paytirsak bir yuz o'n ikki gram kaliyo'ash kirishgan vaqti ya'ni bir yuz o'n ikki gramm kirishgan vaqti bundan hosil bo'ladi ikki yuz o'n gramm adashmasam jami hammasini qo'shadigan bo'lsanglar ikki yuz o'n chiqishi kerak chunki massaning saqlanish qoni bor chap taraf o'ng tarafga teng bir yuz o'n ikki fosfat to'qson sakkiz to'qson sakkiz qo'shn bo'lsak ikki yuz o'n ikkan demak bir yuz o'n ikki gramm kaliy xash kirishganda ikki yuz o'n gramm jami moddalar hosil bo'ladi bir yuz o'n ikki gramm kirishganda ikki yuz o'n gramm shu vaqta bizada massa farqi 98 sakkiz grammga farq qilyapti ya'ni massa farqi mana bu joyga yozib olaylik to'qson sakkiz ya'ni bu degani fosfat kesdan massasiga farq qiladi degani shuni ustiga qo'yib hisoblasanglar ham hech narsa qilmaydi mana bu ellik sakkiz u sakkizni ana endi bu qonuniy yo'l bilan tushuntiryapmanda ya'ni tushunarliroq bo'lsin u ham xato emasligi ellik sakkizu sakkiz gram farq qilgan vaqti mana bir yuz o'n ikkida ikki yuz o'n gramm bular hosil bo'lyapti ko'rib turibsizlar tenglama bo'yicha 98 sakkiz grammga farq qilyapti lekin bizga 98 sakkiz gramm demagan ellik degan shuning uchun mana ellik sakkiz grammga farq qilgan vaqti nordon tuzning massasi aniqlang deyapti nordon tuz mana buni o'zi buni o'zini massasini topish uchun pastiga ham o'zini massasini qo'yishimiz kerak mana buni o'chirib turamiz ikki yuz o'nni buni massasi kerak to'g'rimi shuning uchun bunikini yoza olamiz buni hisoblasak 78, 79, 79 ga qo'shamiz 95 174 bo'ladim. 174 yetmish 174 ni ko'paytiramiz 58 yetmish 8 ga bo'lamiz 98 ga. buni hisoblab qo'yasizlar adashmasam ellik sakkiz yu sakkiz bilan qisqarib ketadi qisqartirib yuboradigan bo'lsak e, demak 6 bo'ladi 6 8 48 4 54 58 0. demak 6 bo'lsa 06 bo'lar ekan. mana bu qisqarib ketadi demak ellik sakkizu sakkiz bilan 98. bu yoqda 1 qoladi bu yorda 06 olti qoladi nol oltini bir yuz yetmish to'rtga ko'paytirib yozib qo'yishimiz kerak demak nol oltini bir yuz yetmish to'rtga ko'paytiradigan bo'lsak bir yuz yetmish to'rt ko'paytiramiz oltiga to'rt ikki qirq ikki to'rt to'rt o'n bir demak topsak bir yuz to'rt butun javob d javob bo'ladi